Assalomu alaykum aka ukalar. Bugun yana bitta darvozamizni olib kelib o'rnatdik, xudo xohlasa. Darvozamizni ko'rinishiga bitta baho berib qo'yaverasizlar. Kimga qiziq bo'lsa, bemalol telefon qilaverasizlar aka ukalar. O'zbekiston bo'ylab доставка larimiz bor. Voha tomonlariga kelishilgan holda tayyorlab beramiz. Bu darvozamizni manzili Namanganga Popga olib kelib o'rnashtirdik. Kimga qiziq bo'lsa aka ukalar bemalol telefon qilaverasizlar. Размер iga keladigan bo'lsak, eniga 4.45, bo'yiga 3.90. 1 kvadrat metri 1 million 300 ming so'mlik ikki qavatli darvoza bo'ldi bu. Materialdan ma'lumot qilib beradigan bo'lsam, xo'p, стойка lari 12 ga 8 bo'ldi. 12 ga 8 2,5 qalinlikda. Darvozamiz o'zini profillari 1.7 lik 8 ga 4 profil bo'ldi. Полный hamma yo'g'i, ichi ham, tashi ham 8 ga 4 bo'lgan. Mashina o'tadigan joylari 8 lik швеллер, tepa qismi 50 sm промок i bor, сетка qilib berdik. Uni tepasi 8 ga 6 qo'yib berganmiz. Полный размер lari чётко chiqqan, xudo xohlasa. Bitta ko'rib baho berib qo'yaverasizlar. Chiroyli chiqqan bo'lsa, chiroyli chiqibdi deb kommentariyaga qoldirib qo'yinglar aka ukalar. Xudo xohlasa darvozamizni o'rnatib bo'ldik. Ikki ikki chaspaklarimiz ham полный qalindan bo'lgan. Mana bu chaspaklar ham, ikki ikkilarimiz ham 1.2 qalinlikda tosh listlar qo'yib berganmiz. O'rtasiga choklari полный germetikda, suv yog'ingarchilikda kirmaydigan bo'lgan. Mana bu listlarimiz ikkilik listdan, orqasidagi ham ikkilik listdan, ikki qavatli bo'lgan. Yog'ingarchilikda yomg'ir yog'adigan bo'lsa, mana pastidan kelib mana shu joyini ochib qo'yganmiz. Yuvsa ham, boshqa bo'lsa ham uni orqasida to'g'lanib qolmaydida, mana uni orasida to'g'lanib qolmaydi, pastga tushadi. Yog'ingarchilikda yo suv urib yuvganda hamma yog'i chiqaveradi. Eshigimiz 1 metr ochiladi. O'ng qo'lda bo'ldi eshigi. Orqa qismi ham juda ham chiroyli chiqqan. Darvozamiz lazerli darvoza deyiladi bu darvozamizni. Orqa qismini ham ko'rsatib qo'yaman. Замок lari har doimgidek zo'r замок. Mana aka ukalar, orqa holatlari, замок lari, yopilishlari, o'rtalari центр замок. Darvozamiz kattaligini hisobiga, gabarit kattaligi uchun oshiq moshiqlarda 36 likdan tepaga ikkita, pastga bitta qo'yib, uchtadan qo'yib berdik. Xo'p. Центр замок imiz ochilishi. Mana darvozamiz точный уровень ga o'rnashdi aka ukalar. Darvozani точный уровень ga o'rnashganini qanday bilsa bo'ladi? Mana shu holatda bilsa bo'ladi. Darvoza ochilib ketmaydi, yopilib ketmaydi. Ustalar buni juda yaxshi biladi aka ukalar. Qaranglar, juda ham chiroyli chiqqan a.